Nyutonni to'ni qanaqa to'n? Beqasam to'nmi, duxoba to'nmi? Paskalli qatikal. Suv parisidan ovqat qilinsa, baliqli ovqat bo'ladimi, go'shtli ovqat U bo'ladimi? mayli, kentavrdan qazi qilinsa nima qiladi? Assalomu alaykum. Shovvozlar. Va alaykum salom. Suv parisidan ovqat qilinsa, baliqli ovqat bo'ladimi, go'shtli ovqat bo'ladimi? Menda ham shunga o'xshagan savol bor. It baliq itdan tarqaganmi, baliqdan tarqaganmi? Oradi, a? O'zbekiston futbol bo'yicha jahon chempionatiga chiqa olmasligining sababi nimada? Futbolchilar yaxshi o'ynay olmayaptimi, sharhlovchilar yaxshi sharhlay olmayaptimi? Ikkalasi ham parod qilyapti. Shuning uchun mana QVZda o'tiribsiz, ustoz. Tasanno.